Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun iste'dodli aktrisamiz Muqaddas Xoliqovaning izdoshi, ya'ni qizi Zebuniso Xoliqova haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Aktrisa Zebuniso Xoliqova 1992 yil 14-yanvar sanasida Toshkent shahrida aktrisa Muqaddas Xoliqova va Adhamjon Xoliqovlar oilasida tavallud topgan. U oilada 3 qizning o'rtanchasi. Zebuniso opasi va singlisidan farqli, onasi kasbi aktrisalik yo'lini tanlagan va O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat oliygohida tahsil olgan. U o'z faoliyatini 2013-yildan O'zbek Milliy akademik drama teatrida boshlagan. Hozirgi kunda ham u ushbu teatrda faoliyat yuritadi. Zebuniso Xoliqova ushbu teatrdagi faoliyati davomida bugungacha 10 ga yaqin spektakllarda turfa obrazlarni yaratgan. Ushbu aktrisa teatr bilan bir qatorda televideniyada namoyish etiladigan Otalar so'zi, Dengizdan tomchi, Qishloqda bir kun kabi ko'rsatuvlarda ham doimiy ishtirok etib keladi. 2019-yildan boshlab namoyish etilayotgan jurnalist seriali qaysidir ma'noda Zebuniso Xoliqovaga omad olib keldi desak yanglishmaymiz. Zebuniso Xoliqova hali turmushga chiqmagan. Bugungi kunda u o'zining aktrisalik faoliyatini muvaffaqiyatli davom ettirib kelmoqda. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.